Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi amaliy mashg'ulot mavzusi fizika va astronomiya fanlarini o'qitishda hamkorlikda o'qitish texnologiyasidan foydalanishning didaktik asoslari. Ishning maqsadi: fizika va astronomiya fanlarini o'qitishda hamkorlikda o'qitish texnologiyasi metodlardan foydalanish. Mashg'ulotlarda hamkorlikda o'qitish texnologiyalari, komandada o'qitish, kichik guruhlarda o'qitish, kichik guruhlarda ijodiy izlanishni tashkil etish metodlari. Amaliy mashg'ulot topshiriqlari. Hamkorlik ta'lim va hamkorlik ta'limi texnologiyalarining didaktik mohiyati. Hamkorlik ta'lim texnologiyalarining ustuvor tamoyillari, muhim belgi va tarkibiy elementlari. Tayanch konspekt va ularni shakllantirish texnologiyasi. Ajurli arra strukturasi, strategiyasi hamkorlik ta'lim texnologiyalarining muhim turi. Hamkorlikda o'qitish ta'lim yondashuvlari. O'tgan asrning 80-yil yillari ta'lim jarayoniga ko'plab innovatsiyalarni kirib kelishiga asos bo'lgan hamkorlikda o'qitish texnologiyasini amerikalik pedagoglar tomonidan ishlab chiqilgan. Ular bir qancha maktab namoyandalari ilg'or tajribalarini umumlashtirib, tadqiq qilganlar. Mazkur metodlardan foydalanganda shuni nazarda tutish kerakki, o'quvchilar o'z sheriklari bilan hamkorlikda o'quv topshiriqlarini to'g'ri bajarishlari barobarida guruh a'zolarining faolligi, hamkorlikning vujudga kelishi, ular o'rtasidagi muloqot madaniyat tamoyillariga amal qilishi ham hisobga olinadi. Shunday qilib, guruh a'zolari bir vaqtning o'zida ikkita topshiriqni bajaradi. Birinchi, akademik topshiriq, bilish va ijodiy izlanish orqali o'quv topshiriqlardan ko'zlangan maqsadga erishish. Ikkinchi, ijtimoiy psixologik topshiriq. Mashg'ulot davomida yuksak muloqot madaniyatiga ega bo'lish, odob osoyishtaligini saqlash. O'qituvchi har ikkala topshiriqning yuqori saviyada bajarilishini nazorat qiladi. Hamkorlikda o'qitishning zigzag yoki arra metodi. Pedagogik amaliyotda bu metod qisqacha arra metodi deb nomlanadi. Mazkur metodda kichik guruhlar 6-8 ta o'quvchidan tashkil topadi. Mashg'ulot davomida o'rganiladigan mavzu mantiqan tugallangan qismlarga ajratiladi. Har bir qism yuzasidan o'quvchilar bajarishli lozim bo'lgan o'quv topshiriqlar tuziladi. Har bir o'quvchilar guruhi mazkur topshiriqlarning bittasini bajaradi va shu qism bo'yicha mutaxassisga aylanadi. So'ngra guruhlar qayta tashkil etiladi. Bu guruhlarda har bir qism mutaxassisi bo'lishi shart. Mazkur mutaxassislar o'zlari egallagan bilimlarni xuddi arra tishlari ketma-ket kelganidek navbat bilan o'rtoqlarga bayon qiladi. Mazkur guruhlarda o'quv materiali mantiqiy ketma-ketlikda qayta ishlab chiqiladi. Hamkorlikda o'qitishning birgalikda o'qiymiz metodi. 1987 yili Minnesota universiteti professorlari Johnsonlar tomonidan ishlab chiqilgan. Sinf o'quvchilari 3-5 kishidan iborat kichik guruhlarga ajratiladi. Har bir guruh mashg'ulotda bajarilishi lozim bo'lgan topshiriqning ma'lum qismini bajaradi. Guruhlar topshiriqlarni to'liq bajarish natijasida o'quv materialining yaxlit o'zlashtirilishiga erishiladi. Mazkur metodning asosiy prinsiplari komandani taqdirlash, o'quvchilarni individual yondashuv tashkil etish, muvaffaqiyatlarga erishish uchun bir xil imkoniyatlarni
vücudga keltirish sanaladi. Kichik guruhlarda ijodiy izlanishni tashkil etish metodi. Bu metod 1976-yili Talivey Universiteti professori Sharan tomonidan ishlab chiqilgan. Bu metodda ko'proq o'quvchilarning mustaqil va ijodiy ishiga e'tibor qaratiladi. Mazkur texnologiyaning metodlarini quyidagicha struktura orqali ko'rib chiqish mumkin. Demak, komandada o'qitish metodi, arra yoki zigzag metodi, kichik guruhlarda o'qitish, birgalikda o'qiymiz metodi, kichik guruhlarda ijodiy izlanishlarni tashkil etish, bularning hammasining barobarida o'quvchilarning mustaqil bilish faoliyati yotadi. O'quv bahs olib borish mumkin, savol-javob, aqliy hujum, munozara, o'z o'quv faoliyatini tahlil qilish va bularning yig'indisi o'z-o'zini, o'zaro o'qituvchi va o'quvchi o'rtasidagi muloqotni, o'zaro o'qituvchi nazoratini tashkil qiladi. Bundan tashqari, teskari aloqa, natijani tahlil qilish, tegishli o'zlashtirishlarni kiritish, o'zgartirishlarni kiritish, olingan natijaga muvofiq mustaqil va ijodiy ish topshiriqlarini berish. Yuqorida qayd etilgan barcha metodlarning o'ziga xos xususiyati, maqsad va vazifalarining umumiyligi o'quvchilarning tahsil olishdagi va muloqotdagi shaxsiy mas'uliyatini taqozo etadi. Shuningdek, muvaffaqiyat qozonishga bir xil imkoniyatlarning mavjudligidadir. Hamkorlikda o'qitish negizida musobaqa emas, balki hamkorlikda aqliy mehnat qilib tahsil olish jarayoni yatadi. Hurmatli tinglovchilar, shuning bilan bugungi mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.